Xorazm viloyati Urganch tumanidagi Chakkabaliq xonasiga ofitsiant yigit qizlar ishga taklif qilinadi. Mo'ljal aeroport yo'li. Telefonlar 97 kodi bilan 221 77 08 93 kodi bilan 744 69 99. Muddatli to'lov evaziga oliy ta'lim va yuqori daromadli ishga taklif etamiz. Endilikda Siyakonsalt Bog'ot filiali orqali chet davlatlarida qonuniy ishlash va o'qish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bizda barchasi muddatli to'lov evaziga beriladi. Oldindan to'lovsiz yoki juda ham kichik summa evaziga o'qishga kiring va oylik maoshi 7 million 700 ming so'mdan 11 milliongacha bo'lgan qonuniy ishga joylashing. Sharoitlar: yotoqxona, 3 mahal issiq ovqat, qonuniy ish, oliy ta'lim diplomi. Murojaat uchun telefonlar 90 kodi bilan 557 63 59. Xorazm viloyati Urganch shahri 3-dahada joylashgan 3 xonali kvartira sotiladi. Telefon 93 kodi bilan 862 30 00. Xorazm viloyati Urganch shahrida joylashgan kafega ofitsiant, oshpaz yordamchisi, idish yuvuvchilarni ishga taklif qilamiz. Mo'ljal Daritel ro'parasi. Telefon 99 kodi bilan 751 41 91. K 637 GA bo'lgan davlat raqam belgisi tushirib qoldirilgan topganlar mukofotlanadi. Telefon 91 kodi bilan 392 11 12. Qoraqalpog'iston Respublikasi 50-qal'a tumanida g'isht ishlab chiqarish uskunasi sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 506 55 96. Qoraqalpog'iston Respublikasi 50-qal'a tumanida yer maydoni 1599 metr kvadrat, umumiy foydalanish maydoni 948 metr kvadrat, qurilish osti maydoni 1599 metr kvadrat bo'lgan kinoteatr binosi sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 506 55 96. Qoraqalpog'iston Respublikasi 50-qal'a tumani Al-Biruniy ko'chasi 4-chi uyda joylashgan umumiy yer maydoni 3161 metr kvadrat, umumiy foydalanish maydoni 890 metr kvadrat, qurilish osti maydoni 684 metr kvadrat bo'lgan bino sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 506 55 96. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Shobboz mahalla fuqarolar yig'ini 4-ko'l ko'chasi 103/3 uyda joylashgan umumiy yer maydoni 48 metr kvadrat, foydali maydoni 36 metr kvadrat, qurilish osti maydoni 48 metr kvadrat bo'lgan do'kon binosi sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 506 55 96. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l tumani 4-ko'l shahri 4-ko'l ko'chasi 63A uyda joylashgan umumiy yer maydoni 118 metr kvadrat, umumiy foydalanish maydoni 117 metr kvadrat, qurilish osti maydoni 189 metr kvadrat bo'lgan 2 qavatli mehmonxona binosi sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 506 55 96. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l tumani 4-ko'l shahri O'qituvchilar ko'chasida joylashgan umumiy yer maydoni 59 metr kvadrat, foydali maydoni 45 metr kvadrat bo'lgan do'kon binosi sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 506 55 96. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l shahri O'qituvchilar ko'chasida joylashgan bitta xonadan iborat umumiy yer maydoni 12 metr kvadrat, foydali maydoni 9 metr kvadrat bo'lgan do'kon binosi sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 506 55 96. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l shahri Zamondosh ko'chasida joylashgan umumiy yer maydoni 1224 metr kvadrat, umumiy maydon 541 metr kvadrat, foydali maydoni 301 metr kvadrat bo'lgan savdo markazi binosi sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 506 55 96.
Xorazm viloyati Urganch shahrida joylashgan gilam fabrikasiga 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan yigitlar ishga taklif qilinadi. Telefonlar 97 kodi bilan 857-77-72, 97 kodi bilan 857-77-71.